Assalomu alaykum obunachilar, yaxshi dam oldingizlarmi? Mana bugun bitta askarbinka vitamini bilan mana shunday ahvolda bo'ladi. Shakarda mana endi shuni suvga qo'shib beramiz bugun, xudo xohlasa. Shu yo'llarni aptetini ochadi. Xudo xohlasa hozir uborkani boshladik. Uborka qilyapman. Uborka qilish jarayonida issiq suvlarni beramiz hozir. Vitaminlik suvlarni askarbinka beramiz mana. Keyin hozir uborkani qilib belaylik. Keyin quyonchalarimiz ko'rsatamiz. Quyonchalar ajratgan edik kecha onasidan. Hozir o'shalarni ko'rsataman hozir. Obunachilarimiz mana bu 1,5 oylik quyonchalarimizni ajratgan edik kecha kechqurun onasidan. Mana aptetlari yaxshi narsa yeb turibdilar. Narsani ashunday qilib beramiz. Bugun beda beramiz. Kecha ajratgan edik. Mana qattiq noncha tashab qo'yamiz. Keyin ozgina shunday beda o'tchani quruq ozgina berasiz. Ana suvlaridan issiq ichib, o'zlari o'tiradilar. Mana onasi ham bu yoqqa. Onasi ham quloqlarga kecha dori qilganmiz. Yaxshi aptetlari hozir suv beramiz. Onasini ajratmasak, onasini qornida yana bolasi bor, ozobdi. O'sha uchun ozib qolmasligi uchun qornida bolasi borligi uchun bolalar ajratdik. Bolalar yaxshi narsa. Mana bedani qurigan beda bo'lku, o'shandan beryapmiz. Ho'l narsa berilmaydi, sabzavot bermang. Mana shuni ajratib qo'ygandan keyin mana ahvollari yaxshi kecha ajratgan edik. Onalarni bir qidirdilar, keyin eslaridan chiqdi mana endi. Endi issiq suv ichib vitamin suvlarni ichiralar. Bolachalarimiz ham yaxshi, xudo xohlasa issiqqina yotibdi, ovoz chiqarib qimirlab o'tiribdilar. Mana. Qimirlab o'tiribdilar, bachachalar yaxshi. Amasha suv ichibdilar vitaminlik hozirgi nimalik suvdan, aptet ochayotgan suvdan ichibdilar. Bu yoqqa ham bitta bo'g'oz quyonchamiz narsa yeyapti. Bu kishi ham yaqin oylari yaqin qoldi, mana tomosha qilinglar. Shu haftaning oxiri menimcha oz qoldi. Quyonchalarimiz nasrinalari yaxshi mana. Kecha dori qilgan edik, bilan quloqlariga ancha yaxshi, xudoga shukr. Biz bu kishini ham suvlarni beramiz, qo'qnon tashab qo'yaman mana shunday uy sharoitida. Babichka ham yaxshi o'zini tozalab o'tiribdi mana. Babichkaga ham dori qilganmiz, yaxshi nasrinalari ancha. Mana shaytonlar o'skirishdan bularni ham ko'ringlar. Bular ham kecha dorilangan edi, ancha yaxshi. Kehachib. Biz bularni endi tagini tozalaymiz, oyoq ostilarini, keyin narsalarni beramiz. Mana shunday jarayonda biz hozir ertalabdan